Garena Free Fire va Cristiano Ronaldo orasida kollaboratsiya bo'lib o'tgan. Hozir men sizlarga Cristiano Ronaldoni Free Fire'dagi akkauntini sizlarga обзор qilib o'taman. O'sha akkaunt mani qo'limda turibdi. Hozir обзор ini sizlarga чётко qilib o'taman. Xush, Free Fire'chilar, men boshqa regionga o'tdim. Bu haqqoniy, настоящий Cristiano Ronaldoni akkaunti. Даже gildiyasi ham Ronaldo Lega deb yozib qo'yilgan. Cristiano Ronaldoni akkauntida xuddi shuncha полностью kolleksiyalar bor. Undan tashqari олдовский emotsiyalar ham bor. Meni yaxshi ko'radigan emotsiyam Arjimani ham bor ekan. Kolleksiyada xuddi shunaqa ryukzakchasi ham bor ekan. Transportda, voy, Lamborghinilarni qaranglar, ошалеть. Олдовский temalarni qaranglar. Что за олдовский temalar bular, a? Endi biza qiziqarli joy, оружия larga o'tamiz. Qani, ketu, voy, ошалеть. Xo'sh, Free Fire'chilar, men sizlarga Cristiano Ronaldoni Free Fire'dagi akkauntini qisqacha обзор qilib o'tdim. To'liq обзор ini ko'rmoqchi bo'lsalaringiz, обязательно meni YouTube kanalimga o'tinglar va mazza qilib tomosha qilinglar.